Assalomu alaykum aziz tomoshabinlar. Bugungi videomiz har biringiz uchun, ayniqsa uy-joyga egalik qiluvchi pensiyadagi fuqarolarimiz uchun juda ham muhim va dolzarb. Agar sizning nomingizda kvartira yoki boshqa turdagi ko'chmas mulk bo'lsa va siz pensiya oluvchi shaxs bo'lsangiz, demak bu ma'lumot sizni bevosita qiziqtiradi. So'nggi o'zgarishlar natijasida pensiyadagi fuqarolarimiz endilikda ko'chmas mulk solig'i bo'yicha qo'shimcha to'lovlar bilan duch kelishlari mumkin. Bu nimani anglatadi? Kimlar uchun bu o'zgarishlar joriy etiladi? Kimlar uchun esa hech narsa o'zgarmaydi? Bu savollarga bugun batafsil javob beraman. Videoni diqqat bilan oxirigacha tomosha qiling, chunki har bir qismida siz uchun muhim bo'lgan tushuntirishlar va tavsiyalar bor. Hozirdayoq kanalimizga obuna bo'lishni va ushbu videoga like bosishni unutmang. Zero bu ma'lumot qancha ko'p odamga yetsa, shuncha yaxshi bo'ladi. Muammoning mohiyati va nimalar o'zgardi avvalambor. Vaziyat qanday edi va hozir nimalar o'zgardi? Shuni tushunib olaylik. Ilgari amalda bo'lgan qonunchilikka ko'ra, pensiya yoshidagi fuqarolar, ya'ni pensiya oluvchilar o'zlarining shaxsiy egaligidagi ko'chmas mulk, xususan kvartira, uy, dala hovli yoki boshqa inshootlar uchun mulk solig'idan to'liq ozod etilgan edilar. Bu degani, agar siz pensiyada bo'lsangiz va sizning nomingizda bitta yoki hatto bir nechta uy-joy bo'lsa ham, siz bu mulk uchun mulk solig'i to'lamas edingiz. Bu albatta pensiyadagilar uchun katta imtiyoz edi va ularning ijtimoiy himoyasini ta'minlashga qaratilgan muhim chora hisoblanardi. Qonunda aniq belgilangandi. O'zbekiston Respublikasi fuqarolari bo'lgan jismoniy shaxslar, xususan qonun hujjatlarida belgilangan tartibda pensiya oluvchi shaxslar mol-mulk solig'idan to'liq ozod etiladi. Bu qoida. Ko'plab pensiyadagi fuqarolarimiz uchun moliyaviy yukni sezilarli darajada yengillashtirar edi. Lekin so'nggi vaqtlarda qabul qilingan qonun hujjatlari va soliq siyosatidagi o'zgarishlar bu tartibga ayrim o'zgartirishlar kiritdi. Endilikda pensiyadagi fuqarolar uchun mol-mulk solig'i bo'yicha beriladigan imtiyozlar cheklandi. To'g'rirog'i mutlaq imtiyoz o'rniga endi ma'lum bir miqdorga yoki maydonga nisbatan imtiyoz qo'llaniladi. Boshqacha qilib aytganda, ilgari mulk solig'idan to'liq ozod etilgan pensiyadagilarning barchasi ham endi to'liq ozodlikdan foydalana olmaydi. Asosiy o'zgarish shundaki, endi pensiyadagi fuqarolarning egaligida bo'lgan turar joylar uchun mol-mulk solig'i hisoblanganda uning kadastr qiymatining ma'lum bir qismiga yoki umumiy maydonining ma'lum bir qismiga nisbatan imtiyoz beriladi. Masalan, aniq bir summadan ortiq kadastr qiymatiga ega bo'lgan yoki ma'lum bir kvadrat metrdan ortiq maydonga ega bo'lgan mulk qismi uchun soliq to'lanishi mumkin. Bu degani, agar sizning mulkingiz ushbu belgilangan chegaralardan oshsa, siz ortiqcha qismi uchun soliq to'lashingizga to'g'ri keladi. Bu o'zgarishning asosiy sabablaridan biri byudjet tushumlarini oshirish. Shuningdek, mulkka egalik qilishdagi adolat tamoyillarini mustahkamlash bilan bog'liq deb tushuntirilmoqda. Ya'ni, ko'p va qimmatbaho mulkka ega bo'lgan pensiyadagilar ham mamlakat rivoji uchun o'z hissasini qo'shishi kerak degan yondashuv paydo bo'ldi. Kimlar xavotirlanishi kerak va kimlar yo'q? Batafsil tahlil keling. Endi kimlar uchun bu o'zgarishlar muhim, kimlar esa xavotirlanmasa ham bo'ladi. Shuni batafsil ko'rib chiqamiz. Bu qismda men sizga bir nechta aniq misollar keltiraman. Ular vaziyatni to'liq tushunishingizga yordam beradi. Birinchi misol, kichikroq bir kvartiraga ega pensiyadagi fuqaro. Faraz qilaylik, Toshkent shahrida yashovchi yetim yoshli Oysha bo'yi faqat bitta 2 xonali kvartiraga ega. Bu kvartiraning umumiy maydoni 7 kvadrat metrni tashkil qiladi va uning kadastr qiymati aytaylik 2 million so'm. Yangi qonunchilikka ko'ra pensiyadagi fuqarolar uchun mulk solig'i hisoblashda, masalan, 6 kvadrat metrgacha bo'lgan maydon yoki kadastr qiymati 300 million so'mga teng qism uchun imtiyoz saqlanib qolishi mumkin. Agar Oysha bo'yining kvartirasi shu belgilangan chegara ichiga kirsa, ya'ni 7 kvadrat metr 6 kvadrat metrdan kam va 2,5 million so'm 300 million so'mdan kam bo'lsa, u holda Oysha bu baribir mulk solig'idan to'liq ozod etiladi. Bu degani, unga hech qanday qo'shimcha to'lov kelmaydi. U ilgari qanday bo'lsa shundayligicha soliq to'lamaydi. Demak, agar sizning yagona uy-joyingiz o'rtacha kattalikda bo'lib, belgilangan me'yorlardan oshmasa, siz xavotirlanmasangiz ham bo'ladi. Ikkinchi misol, katta kvartiraga yoki qimmatbaho mulkka ega pensiyadagi fuqaro. Endi boshqa bir vaziyatni ko'rib chiqaylik. 65 yoshli Ahmad aka ham pensiyada. Lekin uning Toshkent markazida joylashgan 4 xonali maydoni 1,5 kvadrat metr bo'lgan kvartirasi bor.
Bu kvartiraning kadastr qiymati esa 901 million so'mni tashkil qiladi. Agar yuqorida keltirilgan misoldagi imtiyoz me'yorlarini qo'llaydigan bo'lsak, masalan 6 kvadrat metr maydon yoki 300 million so'mlik kadastr qiymati Ahmad akaning mulki bu chegaralardan sezilarli darajada oshib ketadi. Demak, 120 kvadrat metrdan 6 kvadrat metr imtiyoz chegirilsa, 6 kvadrat metr soliqqa tortiladigan maydon qoladi. Yoki 900 million so'mlik kadastr qiymatidan 300 million so'mlik imtiyoz chegirilsa, 600 million so'm soliqqa tortiladigan qiymat qoladi. Soliq qonunchiligiga ko'ra soliqqa tortiladigan baza sifatida mulkning kadastr qiymati olinadi va unga belgilangan stavka qo'llaniladi. Masalan, mulk solig'i stavkasi 0,2 nol. 7%gacha bo'lishi mumkin mulkning turiga va qiymatiga qarab. Faraz qilaylik, 7,4% stavka qo'llanilsa, Ahmad aka 6 million so'mning 7,4 miqdorida, ya'ni 2 million 400 ming so'm soliq to'lashi kerak bo'ladi. Bu misolda ko'rinib turibdiki, agar sizning mulkingiz imtiyoz uchun belgilangan qiymat yoki maydon chegaralaridan oshib ketsa, siz ushbu ortiqcha qism uchun mulk solig'ini to'lashingiz shart bo'ladi. Bu holda Ahmad aka uchun qo'shimcha to'lov aynan mana shu 2 million 400 ming so'm bo'ladi. Uchinchi misol, 2 yoki undan ortiq mulkka ega pensiyadagi fuqaro. Endi yana bir vaziyat. 75 yoshli Gulnora aya 2 ta kvartiraga ega. Biri o'zi yashaydigan 6 kvadrat metrlik kvartira, kadastr qiymati etirlik kvartira. Ikkinchisi esa bolalari uchun sotib olingan, lekin hali nomiga o'tkazilmagan, lekin o'z nomiga olgan 7 kvadrat metrlik kvartira. Kadastr qiymati 400 million so'm. Ilgari u ikkala kvartira uchun ham soliq to'lamas edi. Yangi qoidalarga ko'ra pensiyadagi fuqaroga bitta turar joy uchun, masalan, kadastr qiymatining 300 million so'mga teng qismi yoki 6 kvadrat metrgacha bo'lgan maydon uchun imtiyoz berilishi mumkin. Bu qoida ko'pincha pensiyadagi fuqaroning doimiy yashash joyi hisoblangan mulkiga nisbatan qo'llaniladi. Agar shunday bo'lsa, Gulnora ayaning birinchi kvartirasi imtiyoz doirasiga kiradi va u uchun soliq to'lamaydi. Ammo ikkinchi kvartira uchun imtiyoz qo'llanilmasligi mumkin. Demak, ikkinchi kvartiraning to'liq kadastr qiymati, ya'ni 4 million so'm soliqqa tortiladigan baza bo'lib xizmat qiladi. Agar soliq stavkasi darbexin dafmari bo'lsa, Gulnora aya ikkinchi kvartirasi uchun 4 million so'm, 1 million 600 ming so'm soliq to'lashi kerak bo'ladi. Bu yerda muhim nuqta shundaki, ba'zi qonunchiliklarda imtiyoz faqat birinchi mulkka, ya'ni asosiy yashash joyiga nisbatan berilishi mumkin. Shuning uchun agar sizning nomingizda bir nechta kvartira, uy, dala, hovli yoki boshqa turdagi mulklar bo'lsa, sizning har bir mulkingiz alohida baholanadi va asosiy yashash joyingizdan boshqa mulklar uchun belgilangan chegara oshib ketgan qismi uchun soliq to'lash majburiyati paydo bo'ladi. Bu holatda qo'shimcha to'lov sizning har bir mulkingiz uchun hisoblanib, umumiy soliq summasini tashkil etadi. 4-misol. Kvartira va dala hovliga ega pensiyadagi fuqaro. Tasavvur qiling, olim taksi yoshli Mansur bobo Toshkentda 900 kvadrat metrlik kvartiraga ega bo'lib, uning kadastr qiymati 500 million so'm. Shuningdek, u Toshkent viloyatida 1 kvadrat metr maydonga ega dala hovliga ham egalik qiladi. Uning kadastr qiymati 300 million so'm. Yangi qonunchilikka ko'ra, pensiyadagi fuqarolar uchun imtiyoz odatda bitta turar joy obyekti uchun beriladi. Deylik, bu imtiyoz kadastr qiymatining 300 million so'miga yoki 6 kvadrat metr maydoniga nisbatan beriladi. Mansur bobo o'zi yashaydigan kvartira uchun imtiyozni qo'llashi mumkin. Kvartiraning kadastr qiymati 500 million so'm bo'lgani uchun 300 million so'm imtiyoz hisobiga chegiriladi. Natijada 500 million, 300 million, 200 million so'm kvartira qismi uchun soliq to'lanadi. Agar stavka belgilanmagan 4 fondi bo'lsa, bu 800 ming so'm demakdir. Dala hovli uchun esa, agar u ikkinchi mulk hisoblansa va unga imtiyoz qo'llanilmasa, uning to'liq kadastr qiymati 300 million so'm soliqqa tortiladi. Demak, 300 million so'm dero. 4 million 400 ming so'm. Mansur bobo jami hayk 500 ming so'm ekan. Kvartira uchun lux 1 million 400 ming so'm, dala hovli uchun 2 million 200 ming so'm miqdorida mulk solig'i to'lash kerak bo'ladi. Bu misolda ham ko'rinib turibdiki. Agar sizning nomingizda bir nechta turdagi ko'chmas mulk bo'lsa, ular uchun soliq hisoblash tartibi farq qilishi va soliq yukini oshirishi mumkin. Ayniqsa, har bir mulk uchun alohida kadastr qiymati belgilangani va soliqlarning ushbu qiymatdan hisoblanishini yodda tutish kerak.
Ushbu misollardan xulosa shuki, endilikda pensiyadagi fuqarolar o'zlarining mol-mulkiga egalik qilish darajasi va ularning qiymatiga qarab mulk solig'ini to'lash majburiyatiga duch kelishlari mumkin. Kimki kichikroq va kamroq mulkka ega bo'lsa, xavotir olmasa ham bo'ladi, chunki ular imtiyozli chegaradan oshib ketmaydi, ammo katta maydonga ega. Qimmatbaho yoki bir nechta mulkka ega bo'lganlar ushbu o'zgarishlarga diqqat bilan e'tibor berishlari va o'z soliq majburiyatlarini aniqlashtirishlari lozim. Soliq hisoblashda mulkning kadastr qiymati asosiy omil bo'lib xizmat qiladi. Bu qiymat davlat organlari tomonidan belgilanadi va u mulkning joylashuvi, turi, maydoni, qurilgan yili va boshqa xususiyatlariga bog'liq bo'ladi. Soliq stavkalari esa qonunchilikda aniq belgilangan bo'lib, mulkning turiga qarab farqlanadi. Shuningdek, mahalliy hokimiyat organlari ham soliq stavkalariga ba'zi bir o'zgartirishlar kiritish vakolatiga ega bo'lishi mumkinligini inobatga olish kerak. Istisnolar, kamchiliklar va noaniq jihatlar soliq qonunchiligi har doim ham shaffof va tushunarli bo'lavermaydi. Ayniqsa unda yangiliklar paydo bo'lganda. Shuning uchun bu bo'limda sizga ushbu yangi qoidalardagi istisnolar, yashirin kamchiliklar va diqqatni talab qiladigan noaniq jihatlar haqida so'zlab beraman. 1. Ba'zi toifadagi pensiyadagi fuqarolar uchun saqlanib qolgan to'liq imtiyozlar. Hamma pensiyadagi fuqarolar ham bir xil emas. Qonunchilikda ba'zi ijtimoiy himoyaga muhtoj toifalar uchun mol-mulk solig'idan to'liq ozodlik saqlanib qolishi mumkin. Masalan, 2-jahon urushi qatnashchilari va nogironlari, Chernobil fojiasi oqibatlarini bartaraf etishda ishtirok etgan shaxslar, xizmat burchini bajarish chog'ida halok bo'lgan harbiylarning oila a'zolari va birinchi guruh nogironlari kabi shaxslar uchun mulk soligidan mutlaq imtiyoz hali ham amalda bo'lishi mumkin. Bu toifaga kiruvchi shaxslar, agar ularda bir nechta mulk bo'lsa ham, ularning barchasi uchun soliq to'lamasliklari mumkin. Ammo bu haqda aniq ma'lumotni Davlat soliq qo'mitasining rasmiy manbalaridan yoki hududiy soliq inspeksiyalaridan tasdiqlash muhimdir. Chunki qonunchilik doimiy ravishda yangilanib turadi. 2 mulkning umumiy egalikda bo'lishi. Agar kvartira pensiyadagi fuqaro va uning soliqqa tortiladigan yoshdagi oila a'zolari, masalan, ishlovchi farzandlari o'rtasida umumiy egalikda bo'lsa, soliq qanday hisoblanadi? Bunday hollarda soliq har bir mulkdorning ulushiga mutanosib ravishda hisoblanadi. Misol uchun, agar kvartira pensiyadagi ota va ishlovchi o'g'li o'rtasida teng ulushlarda ehvori bo'lsa, pensiyadagi ota o'z ulushiga to'g'ri keladigan qism uchun imtiyozdan foydalanadi, agar u imtiyoz doirasiga kirsa. O'g'li esa o'z ulushi uchun to'liq soliq to'laydi. Bu yerda aniq hisob-kitoblar mulkning kadastr hujjatlarida ko'rsatilgan uluslarga bog'liq bo'ladi. Ya'ni, agar sizning ulushingiz imtiyoz chegarasidan oshmasa, siz soliq to'lamaysiz, ammo boshqa egalar o'z ulushlaridan soliq to'lashadi. Yangi sotib olingan yoki meros qilib olingan mulklar. Agar pensiyadagi fuqaro kvartirani yaqinda sotib olgan bo'lsa yoki meros qilib olgan bo'lsa, unga nisbatan qoidalar qanday ishlaydi? Qoidalar mulk egalik huquqi davlat ro'yxatidan o'tgan paytdan boshlab qo'llanila boshlaydi. Agar mulk yilning o'rtasida sotib olinsa yoki meros qilib olinsa, soliq mulk egalik qilgan oylarning to'liq soni uchun hisoblanadi. Bu mulk ham umumiy qoidalar bo'yicha baholanadi. U yagona mulkmi yoki bir nechtasidan birimi? Maydoni kadastr qiymati imtiyoz chegarasidan oshib ketadimi, yo'qmi? Bu holatda ham mulk davlat ro'yxatidan o'tkazilgandan keyin pensiyadagi fuqaroning nomiga hujjatlar rasmiylashtirilishi bilan birga soliq organlari avtomatik ravishda bu haqda xabar topishi va soliq hisob-kitoblarini yuborishi kerak. Kadastr qiymatini noto'g'ri baholash yoki bildirishnomadagi xatolar. Ba'zida mulkning kadastr qiymati noto'g'ri baholanishi yoki soliq bildirishnomalarida xatolar yuzaga kelishi mumkin. Bunday holatlar mulk solig'ining oshib ketishiga sabab bo'lishi mumkin. Agar sizga kelgan soliq bildirishnomasidagi raqamlar sizga shubhali tuyulsa yoki kadastr qiymati haqiqatga to'g'ri kelmaydi deb hisoblasangiz, siz bu qarorni shikoyat qilishingiz mumkin. Bu jarayon haqida batafsil ma'lumotni keyingi bo'limda aytib o'taman. Soliq organlari ma'lumotlar bazasida yuz bergan texnik xatolar yoki mulk egasining ma'lumotlardagi yangilanishlarning kechikishi ham noto'g'ri hisob-kitoblarga olib kelishi mumkin. 5. Mulkning maqsadini o'zgartirish. Agar pensiyadagi fuqaroga tegishli bo'lgan turar joy mulki endilikda tadbirkorlik faoliyati uchun foydalanilsa, masalan, ijara uchun berilsa yoki ofis sifatida ishlatilsa, bunday mulk odatda turar joy uchun belgilangan imtiyozlardan mahrum bo'ladi.
va yuqoriroq stavkada soliqqa tortiladi. Bu ham muhim nuansa, chunki mulkdan foydalanish maqsadi soliqlarga bevosita ta'sir qiladi. 6. Tushunarsiz qonun normalari va ularni sharhlash. Ba'zida yangi qabul qilingan qonun hujjatlaridagi ba'zi normalar tushunarsiz bo'lishi yoki turli xil sharhlarga sabab bo'lishi mumkin. Bunday holatlarda Davlat soliq qo'mitasining rasmiy tushuntirishlarini kutish yoki bevosita soliq inspeksiyasiga murojaat qilib, individual maslahat olish eng to'g'ri yo'l hisoblanadi. Noaniq jihatlar odatda qonun hujjatlarining amaliyotda qo'llanilishi jarayonida yuzaga chiqadi. Shuning uchun o'zgarishlar e'lon qilingandan so'ng pensiyadagi fuqarolar soliq organlaridan tez-tez tushuntirishlar so'rashlari kerak. Xulosa qilib aytganda, pensiyadagi fuqarolar uchun mulk solig'i bo'yicha yangi qoidalar murakkab bo'lishi mumkin va har bir holat individual ko'rib chiqishni talab qiladi. Shuning uchun imtiyozlarning saqlanib qolgan toifalari, umumiy egalikdagi mulklar, yangi mulklar va ehtimoliy xatolar haqida xabardor bo'lish juda muhimdir. Amaliy maslahatlar, nima qilish kerak? Biz eng muhim qismiga o'tamiz. Bu o'zgarishlar sizga ta'sir qilsa, nima qilish kerak? Qanday qadamlar qo'yish kerak? Men sizga aniq va amaliy ko'rsatmalar beraman. Yani soliq bildirishnomasini diqqat bilan o'rganing. Har yili sizga davlat soliq xizmati organlaridan mulk solig'i bo'yicha bildirishnoma keladi. Agar siz ilgari soliq to'lamagan bo'lsangiz ham, bu yildan boshlab bu holat o'zgarishi mumkin. Soliq bildirishnomasida ko'rsatilgan mulkning kadastr qiymati, soliqqa tortiladigan baza, soliq stavkasi va to'lanishi lozim bo'lgan umumiy summani diqqat bilan tekshiring. Bildirishnomada, shuningdek soliq hisob-kitobida qo'llanilgan imtiyozlar haqida ma'lumot ham bo'lishi kerak. Agar imtiyoz to'liq qo'llanilmagan bo'lsa va siz buni noto'g'ri deb hisoblasangiz, keyingi qadamlarga o'ting. Ikki kadastr hujjatlaringizni va mulk hujjatlaringizni ko'zdan kechiring. Sizning nomingizda nechta mulk bor? Har bir mulkning maydoni qancha? Kadastr qiymati qancha? Bu ma'lumotlar sizning mulk kadastr hujjatlarida ko'rsatilgan bo'ladi. Agar sizda bir nechta mulk bo'lsa, ularning har bir uchun alohida hujjatlarni ko'zdan kechiring. Agar ma'lumotlarga shubha tug'ilsa, Davlat kadastr agentligiga murojaat qilib, mulkingiz haqidagi ma'lumotlarni aniqlashingiz mumkin. Ayniqsa, mulkning kadastr qiymati to'g'ri ko'rsatilganiga ishonch hosil qiling. Chunki soliq aynan shu qiymatdan hisoblanadi. O'tish. Hududiy soliq inspeksiyasiga murojaat qiling. Agar sizda soliq bildirishnomasi bo'yicha savollar tug'ilsa yoki siz o'zingizning imtiyoz huquqingizdan to'liq foydalanilmayapti deb hisoblasangiz, o'zingizning yashash joyingizdagi yoki mulk joylashgan hududdagi davlat soliq inspeksiyasiga shaxsan murojaat qiling. Murojaat uchun sizga quyidagi hujjatlar kerak bo'ladi. Pasportingiz, pensiya guvohnomangiz, asli va nusxasi, soliq bildirishnomasi agar kelgan bo'lsa, mulkka egalik huquqini tasdiqlovchi hujjatlar, kadastr pasporti, oldi sotdi shartnomasi, meros guvohnomasi va hokazo. Agar siz imtiyozli toifaga, masalan, Igor Nogironi kirsangiz, bu huquqni tasdiqlovchi hujjat, nogironlik guvohnomasi, shifokor xulosasi va hokazo. Soliq inspeksiyasida sizga vaziyatni tushuntirib berishlari, soliqlarni qayta hisoblashlari yoki shikoyat ariza qanday yozish kerakligini aytishlari lozim. 4. Apellyatsiya yoki shikoyat ariza yozish. Agar soliq inspeksiyasi xodimlari sizning fikringizcha noto'g'ri hisob-kitob qilgan bo'lsa yoki sizning imtiyozingizni inobatga olmagan bo'lsa, siz rasmiy yozma shikoyat ariza bilan murojaat qilishingiz mumkin. Arizada quyidagilarni ko'rsating. Sizning FH'ingiz, yosh manzilingiz, pasport ma'lumotlaringiz, mulkning manzili va kadastr raqami, siz norozi bo'lgan soliq summasi, uning sabablari masalan. Imtiyoz hisobga olinmagan, kadastr qiymati noto'g'ri baholangan, sizning fikringizcha qanday bo'lishi kerakligi haqidagi asosli talabingiz. Ilovaga yuqorida sanab o'tilgan barcha hujjatlar nusxalarini qo'shing. Ariza 2 nusxada tayyorlanadi. Bir nusxasi soliq inspeksiyasiga topshiriladi. Ikkinchi nusxasiga qabul qiluvchining imzosi va sanasi qo'yilgan holda sizda qoladi. Soliq organlari ushbu arizani ko'rib chiqishlari va belgilangan muddatda yozma javob berishlari shart. 5. Davlat xizmatlari markazlari orqali ma'lumot olish. Agar soliq inspeksiyasiga borish qiyinchilik tug'dirsa, siz davlat xizmatlari markazlariga DXM murojaat qilishingiz mumkin. Ular ko'plab davlat xizmatlarining jumladan ko'chmas mulkka oid ma'lumotlarni olishda va kadastr hujjatlarini rasmiylashtirishda yordam beradi. Garchi ular soliq hisob-kitobini bevosita amalga oshirmasa ham, sizga kerakli ma'lumotlarni qayerdan topishni va qaysi organlarga murojaat qilishni aniqlashda yordam bera oladilar.
6 onlayn portallardan foydalanish. O'zbekiston Respublikasi Davlat soliq qo'mitasining rasmiy veb-sayti Soliq.uz va Yagona interaktiv davlat xizmatlari portali My.uz orqali ham siz o'zingizning soliq majburiyatlaringizni tekshirishingiz, mulk ma'lumotlarini ko'rishingiz va hatto ba'zi turdagi arizalarni onlayn yuborishingiz mumkin. Bu ayniqsa jismoniy murojaat qilish imkoniyati cheklangan pensiyadagi fuqarolar uchun qulaylik yaratadi. My.gov. Uz portalida elektron raqamli imzoningiz bo'lsa, ko'plab xizmatlardan foydalana olasiz. Yetadi. To'lov muddatlarini unutmang. Soliqlar belgilangan muddatlarda to'lanishi shart. Odatda mol mulk solig'i yil davomida 2 marta to'lanadi. Muddatini o'tkazib yuborish pensiya hisoblanishiga olib kelishi mumkin. Soliq bildirishnomasida to'lov muddatlari aniq ko'rsatilgan bo'ladi. Agar sizda to'lov qobiliyati bilan bog'liq muammolar yuzaga kelsa, bu haqda soliq organlariga o'z vaqtida xabar berish va to'lovni kechiktirish yoki bo'lib to'lash imkoniyatlarini o'rganish lozim. Xulosa va yakuniy chorlov aziz do'stlar, umid qilamanki, bugungi videomiz sizga pensiyadagi fuqarolar uchun mol mulk solig'idagi yangi o'zgarishlarni tushunishga yordam berdi. Eng muhimi, xavotirga tushmasdan vaziyatni aniqlash va zarur choralarni ko'rishdir. Eslab qoling, bilim va o'z huquqlaringizni bilish sizning eng kuchli qurolingizdir. Soliq organlari bilan muloqot qilishdan cho'chmang, savollar berishdan uyalmang. Chunki sizning pulingiz va farovonligingiz haqida gap ketmoqda. Agar sizda bu mavzu bo'yicha qo'shimcha savollar bo'lsa yoki sizning vaziyatingiz misollarda keltirilganlardan farq qilsa, izohlarda yozib qoldiring. Men imkon qadar barcha savollarga javob berishga harakat qilaman. Shuningdek, sizning fikrlaringiz va tajribangiz boshqa tomoshabinlar uchun ham foydali bo'lishi mumkin. Bu video sizga foydali bo'lgan bo'lsa, iltimos unga like bosing va kanalimizga obuna bo'lishni unutmang. Bu bizga yangi va foydali videolar tayyorlashda katta yordam beradi. Keyingi videolarda ko'rishguncha o'zingizni va yaqinlaringizni asrang.